Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumani Qumtepa mebel bozoridan sizlar uchun video tayyorlayapmiz YouTube uchun. Sizlarga birinchi tanishtiradigan kuxonni ham uzunasiga 240, bo'yiga 2 metr bo'ladi. Bu joyga pech tushadi. Bularda doskalari заводской, oshomoshalari vakuumli va chekkasidagi kromkalari ponna mayda detaligacha kromkasi заводской stanokda bosilingan. Ko'rishlari mumkin. Ichki qismlarini ham, ichki razmerlari ham bir xil, kromkalari ham ponna orqa tomonlarigacha ponna stanokda bosilingan. Bu joyga pech tushadi, bemalol pechlarni sig'adi. Bu 240 razmerimizni o'ng tomon, chap tomonga rakvina установка qilsa bo'ladi. Ko'rishlari mumkin. Bularda ham oshomoshalari vakuumli. Ko'rishlari mumkin. Rangi ham мокрый. Bularda mana bu tomonda polkasi bor. Agar bu tomonga mo'yka tushadigan bo'lsa, polkani bu tomonga beramiz, bu tomonga tushadigan bo'lsa, shunda mo'ykani qo'yib beramiz. Narxlarni ham aytib o'tib ketaveray. 2 million 400 ming so'mga Farg'ona ichiga dastavkasi ichida, shu narxni ichida. Seriya svetimizdan bor, ko'rishlari mumkin. Bu ham xuddi shu pech tushadi, mo'yka bemalol tushadi. Doskalari bularga ham заводской, oshomoshalari vakuum. Chekkasidagi kromkalari bularda ham polni mayda detaligacha stanokda bosilingan. Ko'rishlari mumkin. Ichki qismlarining ham razmerlari bir xilda. Bu ham 2 million 400 ming so'mga Farg'ona ichiga dastavka bo'lib boradi. Oyoqlari noshka. Oldi qatorga 5 ta, mana sizlarga bir boshdan ko'rsatay. Oldi qatorga ham 5 ta, arqa tomoniga ham 5 ta, 10 ta noshka qatirilgan. Ko'pchilik 8 ta, 7 ta noshka qatirib qo'yapti, bizda ekonom variant yo'q. Bu ham 240 variantimiz. Karnizini qo'yib beramiz, hali chiqqan yo'q edi. Xuddi shu nimani kopiyasi bir xil. Karnizi yo'q xolos. 2 million 400 ming, 240 razmerlarda Farg'ona ichiga dastavka qilib olib borib beramiz. Etajlarga, oshxonasi kichikroq joylariga 1.20lik, 1.20ga bo'yi 2 metr bo'ladi. Bularni ham doskasi заводской, orqasi ham laminat o'zidan. Bular ham shunaqa, orqasi o'zidan farqi yo'q qismi. Pataloy qog'oz, hali nimadirlar yopishtirib bermaganmiz. Ko'rishlari mumkin. Oshomoshalari vakuum, rasvetkalari bor. Bundan zолотой shagrin, mramor, Kaspiy deymiz. Mramor, ha, ko'rishlari mumkin. Yaqindan ko'rsatay ranglarini. Doskalari bular ham заводской, hammasi bir xilda. Bu 1 metrligimiz. Kimgadir 1 metrlik qiziq bo'ladigan bo'lsa, 1 metrlik oshxona mebelimiz ham bor. G'aladonlari ham плавно ochilib yopiladi haligi. Mana ko'rishlari mumkin. Kimda kim 1 metrni ichiga yoki 1.20 ni ichiga rakvina установка qilish kerak bo'lsa, shu joyga mo'yka tushadi. Polkasini pastroq qo'yib beramiz. Tushadi. Ko'rishlari mumkin. Bularda ham 3 ta, arqa tomonda ham 3 ta noshka qatirilgan. Oldiga 3 ta, orqaga 2 ta qatirib berilmagan. Ko'pchilik 4 ta noshka qatirib beradi, 1.20, 1 metrga. Mana bizda ko'rishlari mumkin. 4 ta noshka. Bitta, ikkita, arqa tomonga ikkita. 4 ta noshka qatirishadi. Bizda 6 ta noshka qatirilgan. 1 metrga ham, 1.20 ga ham. Xullas, bular narxini 1 million 50 mingdan qilib beramiz. Farg'ona ichiga dastavkasi ichida. 1 million 50 ming, 1 million 50 ming, bunisi ham 1 million 50 ming. Dastavkasi ichida bo'lib boradi. Bunimiz narxini 1 million qilib beramiz Farg'ona ichiga dastavkasi ichida. Endi 180 razmerimiz bor. Bu joyga pech tushadi. G'aladoni ham kattagina, ichini ham ikki chastga bo'lib berganmiz. Bulardan ham kromkalarni polni ko'rishlari mumkin, arqa qismlarigacha polni stanokda bosiladi. Bularda ham oshomoshalari vakuum, bu joyga pech, Doskasi заводской, orqasi ham laminat o'zidan. Shunaqa taylariga ham полный ko'rishlari mumkin. Защита kirgizamiz. Bularda ham shu 1 metr 240lar tagida ham mana ko'rishlari mumkin. Suv borganda manimga ziyon tegmasligi uchun profil kiygizamiz. Защита si. 1 million 700 mingga Farg'ona ichiga доставка bo'lib boradi. 180 ga, bo'yi 2 metr bo'ladi. Endi 1,5 размер imiz bor. 1,5, ikkalasi bir xilda. 1,5 ga bo'yi 2 metr bo'ladi. Doska заводской. G'aladonlari ham плавный ochilib yopiladi. Bularda ham chap tomon, o'ng tomonga раковина установка qilsa bo'ladi. 180ni pechli varianti bo'ladigan bo'lsa, o'ng tomonda g'aladon bo'ladi, chap tomonda раковина установка qilsa bo'ladi. Agar o'ng tomon desangiz, g'aladonni chap tomonga olib tayyorlab beramiz. Bular narxini 1 million 500 ming qilib beramiz. Farg'ona ichiga доставка si ichida. Bu ham shu 1 million 700 ming, 180. Keyin bir dona 240 akrilimiz bor. Мойка si, tepasiga сушилка sini qo'yib beramiz. Hozir сушилка si yo'q. Tepasidagi plafonlar yonadi. Bu joyga pech tushadi. Doskalar российский, orqasi PVC panel. Ko'rishlari mumkin. 240. Bo'yiga 220 bo'ladi. Ularda ham ножка lar qatirilgan, g'aladoni kattagina. Ichiga alyuminiy folga yopishtirganmiz suvdan himoyaga. Ko'rishlari mumkin. Kimda kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, bunimizni 3 million 800 mingga Farg'ona ichiga olib borib beramiz. Qolgan oshxona mebellarni narxini aytdim. O'zimizga murojaat qilaverasizlar. Nomerimiz 99 998 60 20. Ranglarini sizlarga yaqindan ko'rsatay mana. Bunisi матовый, shagrin. Bular 240. 240larda 2 million 400 mingdan Farg'ona ichiga olib borib beramiz. Endi bu yerda 6 kishilik stol stulimiz bor. 1 million 700 ming qilib beramiz. Farg'ona ichiga доставка si ichida. Ko'rishlari mumkin. O'zimizga aloqaga chiqaverasizlar. Farg'ona viloyati, Qo'shtepa tumani, Qumtepa mebel bozori. 767 xizmatlayinda. Mana nomer ham chiqib turibdi. Sog' bo'linglar.